Guliston, Samarqand qilib, xudo xohlasa, Asakani Oqberasida yo'lga chiqqanman. O, o'zimiz asakali bola ekan. Oqbo'ralisiz? Necha kundan beri kelyapsiz? 4 kun bo'ldi bugun, aka. 4 kun bo'ladi. Qiyinchiliklar yo'qmi? Karavan restoranida dam oldingiz bugun? Asakali mana bolamiz yo'lga chiqqan ekan Gulistonga. Qalay bo'lyapti sayohatlar? Yaxshimi? Kayfiyatlar qalay? Qiyinchiliklar bo'lmadimi? Aka, qiyinchilik yo'q, aka. Faqat Gulistongami yo undan dash yana ketasizmi? Guliston, Qashqadaryo, Surxondaryo, shu 12 ta viloyatda. 12 ta viloyat. Inshaalloh. Qoraqalpoqqachi? Qoraqalpoqqa ham boraman, xudo xohlasa. Mashalloh. Do'stlar, поддержка ni ayamaymiz. Ukamizni отметка qilib qo'yaman. Qo'llab-quvvatlab kuzatishda davom etinglar. Inshaalloh mana asakamiz ham yo'lga chiqdi. O'z maqsadlariga yetsin.